Farg'ona viloyatining Qo'qon shahridagi qizlar uchun maxsus yengil sanoat kollejida bir necha xodimlar, xususan kollej direktori, o'z lavozimini suiiste'mol qilish va jinsiy zo'ravonlik kabi ayblar bilan hibsga olinganlar. BBC'ga O'zbekiston Bosh prokuraturasi bu xabarni tasdiqladi. Bosh prokuraturaning bildirishicha, Qo'qondagi holat bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan va hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Voyaga yetmaganlarning shani, huquq va manfaatlari nuqtai nazaridan ish yuzasidan biror bir ma'lumot berish maqsadga muvofiq emas. BBC'ga ba'zi ma'lumotlarni Qo'qondagi ayni tergovga aloqador manba ham tasdiqladi. Gazeta.uz yozishicha, kollej direktori 58 yoshli Rano Yo'ldoshova va omborchi 63 yoshli Odil Shermatov mulkni o'zlashtirish yoki rastrata qilish yo'li bilan talon-taroj qilish va mansab soxtakorligi ayblari bilan qo'lga olinganlar. 46 yoshli qorovul G'apporjon Sultonov jinsiy zo'rlash va jinsiy ehtiyojni zo'rlik ishlatib, g'ayritabiiy usulda qondirishda ayblanmoqda. Kollej o'quv bo'limi rahbari 26 yoshli Otabek Ro'zimatov ham jinsiy ehtiyojni zo'rlik ishlatib, g'ayritabiiy usulda qondirishda ayblanadi. Kollejda O'zbekistonning turli burchaklaridan kelgan 200 qiz tarbiyalanadi. Jazoni o'tash muassasalaridek qo'riqlanadigan bu kollej o'quvchilari orasida jinoyat sodir etgan, ota-onasi turli sabablarga ko'ra, xususan xorijda ishlagani tufayli tashlab ketgan, o'z oila a'zosi tomonidan jinsiy zo'rlangan, oiladagi qiyinchiliklar tufayli maktabga bormay, turli ishlarga, xususan fohishalikka qo'l urgan yoki fohishalik va o'g'irlikka majburlangan qizlar saqlanadi. Kollejga qizlar sud qarori bilan joylashtiriladi hamda qonunga ko'ra ularga erkak xodimlarning yaqinlashuvi keskin cheklangan. Ammo tergovga aloqador manbaning BBC'ga bildirishicha, mazkur muassasada qizlar o'ta ayanchli holda yashaganlar. Tergov jarayonida barcha qizlarning bitlab ketgani, ko'rpa to'shaklarda burganing ko'pligidan qizlar to'xtamay qashinayotgani, ko'plari ochlikdan qiynalayotgani ma'lum bo'lgan. To'ron 24 o'z manbasiga tayanib xabar qilishicha, hozir ginekologlar o'quvchi qizlarni tekshiruvdan o'tkazishmoqda. Ularning 80% zo'rlash qurboni bo'lgan bo'lishi mumkin. BBC manbasi faqat bir tarbiyalanuvchi qizning 17 yoshda homilador bo'lgani va 18 yoshda tuqqanini tasdiqladi. BBC tergovining boshqa tafsilotlaridan ham xabardor, ammo tarbiyalanuvchi qizlarning shani va manfaatlarini hisobga olgan holda ularni oshkor etmaydi. Qo'qondagi joriy yilning bahorida Marg'ilon shahrining birinchi son mehribonlik uyida yuz bergan jinoyatlar o'xshashdir. Marg'ilondagi mehribonlik uyida ham mutasaddi xodimlar va rahbariyat o'g'il va qiz bolalarining haqqini o'g'irlash hamda voyaga yetmagan shaxsning homilasini sun'iy ravishda tushirishga majburlash, voyaga yetmagan shaxslarni g'ayri-ijtimoiy xatti-harakatlarga jalb etish, 16 yoshga to'lmagan shaxsga nisbatan uyatsiz buzuq harakatlar qilish, ojizlik aybdorga ayon bo'lgan voyaga yetmagan shaxslarni muttasil ravishda do'pposlash va boshqacha harakatlar bilan qiynash va 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish kabi ayblovlar bilan sudga tortilgandilar. Mehribonlik uyining direktor o'rinbosari Sobirjon Usmonovga 16 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangandi. Mazkur ikki holat O'zbekistondagi qarovsiz va yetim bolalar hamda mehribonlik va jazo o'tash muassasalarida tarbiyalanayotgan bolalarning ayanchli sharoitlarda ushlab turilishi va tahqirlanish hollarini oshkor qildi.